Sizga bitta savol. Agar hozir so'rasam, o'tgan oy qancha foyda bo'lganligini sirroz ayta olasiz uni qat'iy qaramasdan? Agar ayta olmasangiz, bu sizning muammongiz emas, ko'proq tizimning muammosi va hozir shuni tushuntirib beraman. Ismim Muhammad, men Afin platformasining asoschisi va CEOsi hisoblanaman. Biz o'rta kichik kompaniyalar bilan ishlaymiz va har safar bitta manzara. Kompaniya ishlaydi, aylanmasi bor, xodimlari bor, o'sib boryapti. Lekin ma'lumotlarni so'raydigan bo'lsangiz, moliya tomonlama yoki kompaniyaning o'zi holati tomonlama, ular aniq bir javob bera olmaydi. Har bitta ma'lumot har yerda saqlangan, qaysidir jadvallarda, qaysidir azinesda va ular bitta joyda bog'lanmagan. Ya'ni har safar ma'lumot ko'rmoqchi bo'lsangiz, bitta joydan ikkinchi joyga sakrashingiz kerak. Nima uchun bunaqa noaniqlik bo'ladi desangiz, hali aytganimdek, ma'lumotlar har yerda saqlanadi. Birinchidan, ikkinchidan, siz uni hisobotlarini oyning oxirida yoki keyingi oyning boshida siz chiqarib olasiz. Kamida 3-4 soat ketkazasiz, чтобы o'sha ma'lumotlarni bitta joyga yig'ib, o'zingiz uchun hisobot qilib, qanaqadir qarorlar qabul qilish uchun. Vaholanki, har bitta ma'lumot sizda parallel kiritib borilgan. Har bir ham oyning oxirida siz o'sha hisobotlar, oyliklar, marketing natijalari, savdo natijalarini ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi. Shunda biz shunaqa muammo ko'rdikki, o'rtacha bozor bo'yicha, agarda sizda moliya noto'g'ri yuritiladigan bo'lsa, 3% dan 10% gacha aylanma qayerdadir yo'q qoladi. Xarajat bo'ladi, balki o'g'irlik bo'layotgandir, lekin siz uni aniq nazorat qilmayotganingiz uchun 10% gacha summa qayerdadir yo'q qolyapti. Afin esa sizni moliyaviy va boshqaruv hisobotlaringizni bitta joyda yig'ib, sizga yana risklaringiz haqida ham aytib beradi. Odatiy tizimlarga qaraganda birinchi afzalligi bu xarajat, kirimlaringizni hammasini bitta joyda saqlashi va sizning naqd pullaringizdanmi, hisob raqamlaringizdanmi qancha summa bo'lsa bitta joyda ko'rsatib beradi. Siz har safar har bittasini tekshirishingiz kerak emas. Ikkinchisi, bu real time rejimda PNL, DDS, umumiy moliyaviy hisobotlarni bitta joyda yig'ib beradi. Siz har safar hal etganimdek oyning oxirida vaqt ajratib o'tirishingiz kerak emas bo'ladi. Uchinchi afzalligi, sizda marketing bo'limi bo'ladimi, savdomi, ishlab chiqarishmi, hamma ma'lumotlar taqdim qilingandan keyin bitta yukladingiz bo'ldi. AI asosida tizimdagi yordamchingiz bo'ladi. Ma'lumotlar yuklaganingizdan keyin o'zi kategorizatsiya qiladi, o'zi kerakli joylarga bo'lib turib, sizga yakuniy natijasini ko'rsatib beradi. Hatto qanaqa harakat qiladigan bo'lsangiz, sizning natijalaringiz yaxshilanishi boshlashini o'sha AI sizga aytib turadi. Boshlash uchun texnik bilim kerak emas, ma'lumotlarni o'zi bo'lsa bo'ldi. Bitta yuklaysiz va uni nazorat qilib borishingiz kerak bo'ladi. Keyinchalik ma'lumotlar yangilangan sari har hafta yoki har kun ham qo'shib borsangiz bo'ladi. Bu sizning talabingizga bog'liq. Va eng muhim narsa shuki, bizga sizni ishonchingiz kerak. Shuning uchun platforma o'zi bepul, bemalol kirib sinab ko'rsangiz bo'ladi. Ma'lumotlarni yuklaysiz yoki tayyor ma'lumotli akkauntlar bor, kirib sinab ko'rsangiz bo'ladi. Bundan tashqari, baribir yangi platforma bo'lganligi uchun sizda savollar tug'iladi va u holatda bizning menejerlarimiz sizga 24/7 xizmat ko'rsatadi. Qanaqa savollaringiz bo'lsa berasiz va sizga maksimal tarzda yordam berishga harakat qilamiz.